Lekin ramazon oyi bilan hammalaringni tabriklayman muboraklik bo'lsin ilohim hammamizni xudo ramazonga yetqizsin. saharlikka turamiz inshaalloh, xudo xolisa. eng nozik mehmon sizni bizning eshigimizni taqillatib kirib keladi inshaalloh, xudo xolisa. yaxshi inson bilan yomon insonni farqlaridan bittasini bir hakim aytgan ekanlar yaxshi inson ramazon oyi kelayotganda xursand bo'ladi degan ekan yomon odam achchig'i keladi diqqat bo'ladi oshxonasi bor sovdasi o'rtacha bo'ladi ko'chada sigaret chekib yurgan uyatadi endi uyatmaydiganlar ham ko'payib ketdiyu xullas shu ham bitta qolip ekan bizi yaxshi yomon odamligimizni like, bilishlik uchun qarang o'zi qiyinchilik o'zi ro'za mashaqqat ochig'ini aytganda man hozir taqvimga qarab hisoblamamanu bir o'n olti o'n yetti soat bo'lsa kerak oralig'i manimcha hisoblaganlar bo'lsalaring keraku o'n olti soat suv ichmasliknnday o'ylang bu umuman qiyin narsayu o'n olti soat ovqat yemaslik o'n olti soat yana shu ro'zani uchinchi sharti ro'za o'zi nima desa tiyilishlik ma'lum bir vaqtlarda yeyishdan ichishdan va er xotinlikdan <laughs> bunday olib qarasangiz och qolamiz chanqiymiz quvvatdan qolamiz lekin iymonli odam uchun bu qiyinchilik rohat qiyinchilik ekanda qiynalib maza qiladigan qiyinchilik ekanda bu alhamdulillah xudoga shukur <laughs> shunaqangi ramazon oyi kelayotganligini bilib kun sanab soat sanab ramazon oyiga alohida tayyorgarlik ko'radigan va xursand bo'ladigan mo'minlardan qilib qo'ygan robbimizga hamd va sanolar bo'lsin alhamdulillah chunki azizlar u qo'ying g'oyri musulmonni qo'ying ya'ni musulmon emas iymoni yo'q odamlar haqida chekkaga qo'yib turaylik iymonlilarni ichida duyshanba nima payshanba nima juma nima dekabr nima fevral nima ramazon nima xayoli xatirga keltirmaydiganlar millionlab to'la millionlab ko'p lekin xudoga shukur duyshanba payg'ambarimiz tug'ilgan kunlari payg'ambarimizdan ham nimaga duyshanba kuni ro'za tutasiz deyishganda man shu kuni tug'ildim shuning uchun ro'za tutaman deganlar deb ro'za tutadiganlar bor payg'ambarimiz alayhissalom payshanba kuni bandalarni amali xudoga ko'rsatiladigan kun shu kunda man ro'zador bo'lib turishni xohlayman yaxshi ko'raman deb payshanba kunlari ro'za tutiladi tutadiganlar bor shu bilan birga bugun payshanba ekan deb ertaga juma xudo xohlasa deb ish rejalar boshqacha bo'ladi abid mahallar o'zgaradi ish rejalar o'zgaradi boshqa kuni qilinmagan g'usul qilinadi boshqa kuni kiyinilinmagan kiyimlar kiyiladi kerak bo'lsa ba'zi bir yana ham ixloslilarni ichida o'ziga qaraydi sochini kirib sartaroshga kirib o'gnatadi endi va hokazo va hokazo shunaqalardan qilib qo'yganiga alhamdulillah xudoga shukur